Odamzod qaysi saboqni unutmasligini maslahat berasiz? O'lim degan saboqni. O'lim. Bir kun o'lish kerakligini aniq biladi inson. Unutmaslik kerak. Eng go'zal saboq bo'lsa kerak Tamom, shu. Bo'ldi. O'lim, nuqta. Hamma narsa tugaydi. Palonchi pismadonchi o'ldi. Endi palonchi pismadonchi emas, endi u mayyit. Mansabingiz bor, o'lgan kuningiz almashtirib qo'yishadi. Tahoe mashinasi bor. O'ldi, bo'ldi. Tahoe yo o'g'lingizga, yo ukangizga, yo xotiningizga qoladi. Endi u sizniki emas. Hattoki bilasizmi nima bo'ladi keyin? Nomingizdan ham o'chirib o'zini nomiga o'tkazib oladi. O'lim sizga tegishli hamma narsani to'xtatadi. Hamma narsani. Odatda bizni muammolarimiz o'limni eslamaganligimizdan, o'lmaydigandek bo'lib yashaymiz. Ya o'limni ko'proq eslang, Inoyatullo aka, unaqa yugurmaysiz ham ko'p keyin. Dadasi anu menga falon dedi, onasi baribir o'lib ketar ekanmiz. Nima qilasan, shuni taqmay qo'ya shu zarmandani deysiz. Ali Hojiboy rahmatli aytganday, ota bobomiz kapa tikib yashagan. Nimaga? Baribir o'lib ketamiz degan. To'ppa to'g'ri. Albatta musulmon odam boy bo'lishi kerak, haloldan. Ya'ni sharti shu. Haloldan, qalbga solmay, cho'ntakda. Lekin bitta narsada, agar o'limni ko'p eslasangiz, siz o'zingizni ana shularga baxshida qilib yubormaysizda. O'qqa cho'qqa uravermaysiz. Mana shu saboqni inson esidan chiqarmaslik kerak.